Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana xudo xolisa Star Studio komanda jamoasi bilan Brand Ayol bir qiz yig'lar taronasiga klip jarayoni tugadi. Bundan buyog'iga kelgusi hamma ijodlariga omad. Mana rejissor Murod akalar, Mahmud akalar birgalikda ishlashdi. Juda ham qattiq yordam berishdi. Bu yerda mana Shahzoda aka operator. Bu jamoamiz bilan siz aziz tomoshabinlar uchun ancha ijod qilib, ancha mehnat qildik. Agar mabodo sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, biz ham albatta bundan xursand bo'lamiz. Shorada biz Star Studio'ga alohida rahmatimizni aytamiz, chunki shu zamin xalq teatri bilan birgalashib, hamkorlikda ishlashib, bizlarni ham ijodimizni yoritishda bir o'zlarini hissasini qo'shganligi uchun yoshlarimizni talantini ham ekran orqali yoritishga hissasini qo'shdilar. Kelgusida bundan-da siz aziz tomoshabinlarga chiroyli bir lavhalarni namoyish etishda birgalashib siz uchun ijod qilamiz. Ushbu hamkorligimiz hali davom etadi.